Oching mana. Akalar, to'xtanglar, bunday qilaylikda. Mayli, endi bitta ikkita buzilsa ham. Shuni olaylik, Alloh uchun, keling, mana shu yerda hozir buni hali yaxshisini oldi. Unaqa gap bo'lmasin. Mana shu yerda bitta mana buzilmagan. Mana shu mashinani Alloh taolo ko'rib turib kelgan holatda shuni ikki donani oling. Xohlagan joydan ikkita oling. Xohlagan joydan oling ikkita. Olib keling, aka. Корзинка larimizni ham seriyasi yaxshi, bas sinib ketyapti, qarang. Mo'rt, ha. Mana shuni olib keling, shundoq. Olib keling, tayroqdan oling. Oling, nasha ikkosini ham oling. Olavering, oling, oling, aka. Olib yuring nashadan keyin. O, yoriqqa olib boring, yoriqqa, yoriqqa. O'ndaroqqa olib keling. Erinmaylik, qani? Olib keling. Nodir Semerenka. Qo'ying mana shu yerga. Yangi mashina. Yay oling, aka, oching, tayinlashni, aka, qo'ying. Qo'yinglar, qo'ying, Nodir. Bir qator qo'yib qo'yinglar. Qarang. Mana. Endi erinmay qarayman, ha, maylimi, aka? Terib Mana. oladi, keyin aytib bo'ldi. Terib yuborasizlar. Man sabab mana shuni ushlab turing. Mana shunday ushlab turing. Mayli, necha ko'p video bo'lsa ham mana shu. Mana. Ko'ryapsiz? Bunaqa qarang, mana qurt yegan, mana do'l urgan. Aylantirib qo'yib tashlaganda qarang, mana aylantirib. Nima uchun mana gapiryapmiz, shu o'ng'alanish kerak, yaxshi bo'lsin deb. Mana qarang. Astag'firullah, qarang. Istikina. Sherali Jo'rayev ashulasi bor, o'zbegim degan. Buni qarang, buni qarang. Voy, onasini ba'dan bilinmas ekan. Aylantirib qo'yib tashlaganda qarang. Mana. Qarang. Mana shuni olib kelingchi bunaqa. Mana yo'q, qarang. Buni qarang. O'zi yaxshi olmagan, olmaganda, yaxshi oladimi, olmaydimi? O'zbekistonda imiji buzilyapti, O'zbekistonda. Bu qarang, tagini o'qlaganini. Mana, buni qarang. Mana. Mana. Ha, конечно, bizga ishonmaydi. 100% ishonmaydi, buni qarang. Aylantirib mana, aylantirib solib tashlagan mana. Nima qilish kerak mana? Haqiqatni gapirsak yoqmaymiz. Mana ahvolat. Mana uzoqqa bormaylik, mana ahvolat. Mana. Yana bitta olib bering ochilmagandan hozir. Qara, mana uni. Ana aytib turibdi, olib beringlar. Mana bo'ldi, bo'ldi. Buni chechib o'tiring. Temasi ham o'zi yaxshi emas. Bu yaxshi deb hisoblaylik. Buni qarang. Aylantirib qo'ygan, mana bunday qilgan, bekitgan, mana. Mana. Nima uchun biz jar solyapmiz mana? Nima uchun jar solyapmiz? Nima uchun? Shu savol qiynaydi mana. Nima uchun jar solyapmiz? Kalibrni ham qarang, tayyorlar. O'qlab yuborgan. Aylantirib, aylantirib, mandan ketgan cho'r egasiga yetgan cho'r. A bu oxiri borda mana shunaqa qilib mana. Davay, bu mashinani yopamiz. Bu mashinani kim qilib bergan o'z joyiga qaytarish kerak. Mana ahvolat, mana. Davay, mashinadan boshlaymiz. Qarang, ahvolatni qarang. Mana. Mana mashina kim ruxsat bergan mashina chiqarishga? Kim qaragan? Bu qarang, bu chiriklarga qarang. Mana. Buni qarang. Mana. Kecha chaqirganlaringda men vaqtim bo'lmadi. 2 kundan beri video qilib bering deyapsiz-ku. Mana. O'zbekistondan yuklashgan mashina qaytadan yuklagan. Ochiq aytavering. Qayta. Quva, Quva. Qayta bo'lsa ham vodiydan kelganmi? Vodiydan kelgan. Mana, mana o'zlari ham obro'. Mana.